Assalomu alaykum. Farg'ona Badomzonda ertalabda ishlar boshlandi. Xudo xolasa, chисламizga 30-iyun seshanba hafta kunimizga. Hozir ham ishga turibdi. 12 qiziqqan akalarimizga ham ko'rsatib berasizlar. Bu Xo'p, arzon narxda Spark Next 3 ga qo'yib beraman dedim. Bunisi ham o'zim qadab yurgan diska bor. Tishlari ham ular yaxshi holatda. 195 ga 55 15. Bunisi Lacetti Gentraga tushadi. 195 ga 65 15. Continental balonlari turibdi. Buni ham narxini arzon qilib beraman. Xudo xolasa, kuzatishda davom etib turinglar. Sifatli sifatli narsalar qo'yishga davom etadi, xudo xolasa. Manzillarimiz Polvon shashlidan kelaverishda Ko'ksaroy to'yxonani ro'parasida Charim Center. Pastki raqamlarga murojaat qilib kelaverasizlar. Xudo xolasa, ishlayini arzon narxga bitkazib beramiz. Xudo xolasa, sifatli va garantiyali qilib beramiz.